bozorimiz butkul 100% tak tubi bilan yonib ketdi. Tadbirkorlarga tazyiq o'tkazib, noqonuniy hujjatlar bilan kirib kelib, demak tumanimiz tumanimizdagi hokimiyatga ham, prokuraturasiga ham, sudlariga ham ishonchimiz qolmadi. Ikkinchi qarorni tumanni hokimi o'zi ichki yig'ilishi bilan o'zi chiqarib, o'zi bekor qiladi. Noqonuniy patta pullari terilganligini guvohi bo'lganligimiz uchun butun pullar talon-taroj bo'lgani isbotlandi. Nazoratchilari, buxgalteriya xodimlari barchasi jinoiy javobgarlikka tortildi. Bozorni tak tubi bilan yondirib yubordi. Bitta MCJ'ga necha marta kadastr chizilib berilardi. Bizni do'konlarimizni buzdirishga tushgan sanoqli do'konlardi. Bu yerda prokuratura ishlamasa, bu yerda sudlar ishlamasa, ayniqsa suddan biz juda ham norozimiz. Joriy yilda aytyapti. Soqqa berganman. Otar otar qo'yim bor. Otar otar molim bor. Xohlasam 5 bozorni sotib olaman dedi. Qanaqa zo'ravonlik bu? Otam o'lib ketdi, bor qabrdan olib borib bor desa, bu qanday holat? Xonasiga kachok yigitlarni chaqirib, 2-3 tadbirkor yigitlarni qo'rqitib, prokuraturaga arz qilib borganda, prokuratura hatto arzini olmagan. O'tda ishlarga kelishib deb poraxo'rlikka kurash oborilgani sayin poraxo'rlik avjiga chiqib ketyapti. Soqqasi bor kun ko'ryapti. Soqqasi yo'q bizda hech kim eshitmayapti. Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq muxlislari. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Mana bugungi chiqadigan bizni iltimosimiz, bizni mana shunaqa internet ijtimoiy tarmoqqa chiqishimizga majburiyatligimizni shaxsan o'zingiz inobatga olib, shaxsan o'zingiz nazoratingizga olib, o'rganib chiqishingizni iltimos qilamiz. Hurmatli Shavkat Miromonovich, mana bizni bozorimiz, biz men Surxondaryo viloyati Denov tumani sobiq Xalqobod MCJ mas'uliyati jamiyatida savdo qilgan tadbirkor Yoqub va Nargizaman. Atrofimda o'tirganlar ham shu bozorda ishlaydigan tadbirkorlar. 2017 yili may oyida bozorimiz butkul 100% tak tubi bilan yonib ketdi. Biz bu murojaat bilan qayta-qayta efirlarga chiqqanmiz. Lekin bizni bu murojaatimizni hech kim inobatga olmadi. Qaytadan boshqatdan yana o'sha bozorimizni yonishiga sababchi bo'lgan tadbirkor ta'sischiman deydigan Habibulla Normurodovni va uni ish boshqaruvchisi Jonibek Aliyevni yana olib kelib bizni bozorimizga qo'yib, tadbirkorlarga tazyiq o'tkazib, noqonuniy hujjatlar bilan kirib kelib, hech kim bularni noqonuniy hujjatini o'rganishni ham xohlamadi. Hech kim bu ishimiz bilan shug'ullanmadi ham. Hatto sen nima uchun murojaat qilib chiqdilaring? Sizlar nimadan norozisizlar degan hech qanaqa bizga savolga javob topmadik. Hurmatli Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos, mana shu biz bugun qilgan murojaatimizni o'zingiz nazoratingizga olishingizni yana bir marta iltimos qilamiz. Shavkat Miromonovich, bozorimiz 2017 yil yongandan keyin bozor ta'sis oldim 2009 yilda bozorimiz tashkil etilgan bo'lsa, 2016 yilgacha bozorimiz ishlab keldi. Bozorimizda ta'sischi Habibulla Normurodov degan odam ta'sischi edi. 49ga 51 edi bozorimiz. 51% davlat ulushi, 49% o'sha ta'sischini ulushida edi. Shavkat Miromonovich, biz mana shu sizni chiqaradigan qonunlaringiz, qarorlaringiz, tadbirkorlar meni himoyamda, tadbirkorlar teging, tadbirkorga tegingan, u menga teginganing bo'ladi. Tadbirkorga qarshi bo'lgan, menga qarshiliging bo'ladi degan qarorlaringizni o'qib, biz juda ko'p ruhlanganmiz. Yo'q, bizni Surxondaryo viloyati, Denov tumanimizdagi hokimiyatga ham, prokuraturasiga ham, sudlariga ham ishonchimiz qolmadi. Ular bizni butun mana shu haqqimizni suiiste'mol qilishyapti. Sudlarga sudga berishadi, sudlar qarorlarni ko'rmay turib, qarorlarni nima amalga oshirmay turib, nima uchun bu qaror chiqib, ikkinchi qarorni tumanni hokimi o'zi ichki yig'ilishi bilan o'zi chiqarib, o'zi bekor qiladi. Biz u qarorlardan norozimiz. Nima uchun norozimiz? 2017 yil bozor yonib ketdi. Hech qanday ta'sischi yo'q edi. Ta'sischi tashab qochdi bozorni. Hech qanday davlatdan kelib bizga yordam bermadi. Tadbirkorlar bilan ko'chada qoldik. Bo'zlar bizni tovar xom ashyolarimiz yondi.
100 milyonlar, milyarlar, kança kança mol mülkümüz yanıp gitti. Bozor yanışından aldınam akla dükkanlarda, başı tadırkanlar uzunumuz kurgenmiz. Biz, bana şu 2016 yıl tahsisçi Xalbeka Normurodov cinayet işi açılışıge biz sebepçi bugenmiz. Biz Xalbeka Normurodov tahsisçiligideki bozordan nokonuni patta pulları terligenligini guvohi bo'lganligimiz uchun biz ularni milliy xavfsizlikka yozib berganimizda ular tekshirilganidan keyin nazoratga olinganidan keyin 5 milliard 600 million qarzga chiqib ketib butun pullar talon-taroj bo'lgani isbotlandi. Isbotlangandan keyin bular jinoiy ishi mana shu ta'sischimiz Xalbeka Normurodov, Jonibek Aliyev va ularning o'rnidagi nazoratchilari, buxgalteriya xodimlari barchasi jinoiy javobgarlikka tortildi va hisoblab 5 milliard 600 million qarzga bankrot chiqdi, pul yevorligani talon-taroj bo'lgani chiqdi. Uni bozorda bankrot bo'lgandan keyin bozorlar mana shunaqa bankrot bo'lib, kamomatga chiqqandan keyin o'sha ta'sischi bozorni taktubi bilan yondirib yubordi. Bozorda bizni mulkimiz, biz qurgan do'konlar, bizni pullarimiz, bizni tovarlarimiz butkul taktubi bilan yonib, mul bo'lib, butun tadbirkor biz bankrot bo'ldik. O'sha yili 2017 yil Denov tumani prokuraturasi hamda Denov tuman soliq inspeksiyasi bilan til biriktirgan holda Habibulla Normurodovga mol mulki yonib ketganligi sababli bankrot e'lon qildi. Qanday bankrot e'lon qiladi unga? Mol mulk bizniki bo'lsa, do'konlarni biz o'shanda ham qurgan bo'lsak, mayli bizga yonimizda olmadi, davlat ham qaramadi, ta'sischi ham qaramadi. O'shanda viloyat hokimi Erkinjon Turdimov edi, ularni birinchi o'rinbosarlari To'rabdiyich Bobolov edi. Ular bozorimiz yongan kuni soat 4:30 da tong sahar yetib keldi. 11:30 da bozorimiz yonib boshlab, 4:30gacha ham o'chira olmadi. Ular yetib kelib, bizni yig'ib, davlat yordam berishini, hech qanday ta'sischi yo'qligini, mana shu bozor hammasi nazoratga olinib, o'rganib chiqilib, keyin bizga bitta xulosasini aytamiz deb oraga vaqtni cho'zdi. Gidiyette 2 hafta, 3 hafta vaqt o'tgandan keyin Erkinjon Turdimovga boraverdik viloyat hokimiga. Respublikaga chiqqanimizdan keyin ular qayta bizga viloyat o'rganishga jo'natgandan keyin Erkinjon Turdimov hech qanday 49ga 51 yo'q. Davlat yerda mana shu bozorni yerini hokimiyat zaxirasiga olinsin deb qaror berdilar. Qaror berganlaridan keyin bizga tuman hokimi Erkinjon Turdimov viloyat hokimining qaroriga asosan 14.06 qarorni chiqarib, bozor tashkil etilsin degan qarorni berdi. Bergandan keyin Erkinjon Turdimov tadbirkorlarni yig'ib, biz sizlarga yangi bozor quramiz, zamonaviy bozor qurilgunicha o'zlaringiz o'zlaringiz ish bilan ta'minlanasizlarmi? Do'kon qolasizlarmi dedilar. Biz quramiz dedik. Biz uyimizdagi molimiz bormi? O'zimizda olgan bolalarimiz uchun olgan tillarimiz bormi? Nimamiz bo'lsa sotib, biz yana o'sha joylarimizni belgilab eski chizma bo'yicha biz yana bozor tashkil etdik. Bozor tashkil etganimizdan keyin o'sha qaror bo'yicha biz davlat xizmatlaridan, soliq inspeksiyasidan ro'yxatdan o'tib, davlatga biz kirim qilyapmiz. Biz davlatga boqimanda odamlar emasmiz, biz tadbirkorlarmiz. Biz davlatga soliq to'layapmiz. Hammamiz o'zimizda yakitalarimiz bor. U hamma narsani nazoratga olib, mana shu bozorni qonuniy bozorlarim deb hujjat bergandan keyin biz ishlarimizni boshlaganmiz. Mana endi o'sha ko'p murojaatlarim birontasi inobatga olinmadi. Mana 2018 yil Habibulla Normurodov Sho'rchi tuman sudiga ariza berib, meni mulkim, meni yerim qaytarib beringlar deb murojaat qilgandan keyin Sho'rchi tuman sudining qarori bilan tuman hokimi Ibadov uni bizga olib kirib kelyapti. 49ga 51 qilasizlar. Buni ta'sischini mulki bor yerda. Qanday mulki bor? U odamda mulki 2017 yil Erkinjon Turdimovni buyrug'i bilan, qarori bilan hamma mol mulki bekor qilindi. Mulklar mana bu nima deydi? Brakka chiqib hech narsasi qolmadi. Brakka chiqqan do'konlaringni buzib olib kel. Hech qanaqa ta'sischi yo'q. Bozor 100% davlat ulushiga ishlaydi. 100% yer davlatniki deb bizga qurishga bergandan keyin qurdik. Mana hozirgi kunga kelib, bozorga egalik qilib o'tirgan, noqonuniy egalik qilib o'tirgan mana bitta kadastrini men falshivi deb chiqyapman. Falshivi deb chiqqan qaror kadastrimni bir deguncha yo'qotib,
ızıdan yine bir tek kadastır çıkar yaptı. O kadastır diyen çizmasını yokatıp bekar kıl yaptı da yokatıp onu ızıdan yine bir tek kadastır çıkar yaptı. Bir paytı ızıda bitti emçizge neçimata kadastır çizil verilirdi. O kadastır çizilişi için tuman hakiminin kararı bekar kılınıp çizme başkadan çizilişi gerek. Çizme uzgartılırsa hakim bekar kılıp yangi karar çıkarış gerek. Karardan karar ve özünü özü bekar kılıp özüden özü kararlar çıkarıyorken. Hazır günlük gelip biz de fukaralı dene otomanı fukaralık sudüge Habibullah Mansur Tambı onun iş başkarısı Canı Bek Aliyev bizden bana şu tatbırkarlarını sudge verip meni yerimde meni yerimge nakanuni dükkan kurup ogen deyip bizi sudge verip bizi dükkanlarımızda buzduruşge tutuşken sanalı dükkanlardı. Hurmatli Shavkat Miromonovich, bu yerda prokuratura ishlamasa, bu yerda sudlar ishlamasa, bu yerda sayyor sud qiling deb iltimos qildik, sayyor sud qilmadi. Mana bu yerda ham kadastr chizmasida ham noqonuniy qonun buzilishi bor. Qachongacha biz chidashimiz kerak? Qachongacha biz sizni himoyangizdamiz deymiz-u, lekin sizni orqangizda turgan mutasaddi tashkilotlar, mana prokuratura, sudlar, ayniqsa suddan biz juda ham norozimiz. Juda ham norozimiz. Kararlarını kurmasından biz burada yerine özümüzden özümüz davlat yerine joy kurup olamayız. Bizge kusat bilgene için biz dükkan kurgenimiz. Bizge kusat bilgene için iş hayatımızı boşlayalımız. GKT tartıbıdır. Biz kaçan biz bana şu Habib Sado tashkilot, yani hususi korxonasi tashkilotu bilen kaçan biz şartnoma kurgenimiz. Biz o bilen şartnoma kımayımız, biz o bilen işlerde korkulamayımız. Öltümüz, Shavkat Miromonovich. Bizde bana şu müracaatımızda özünüz. Nazaratingizga olishingizni iltimos qilamiz. Shavkat Miromonovich, bu yerda davlat xizmatlari, adliya, kadastr, sudlar, prokuratura, hokimiyat qayta-qayta aytaman. Hech kim bizning taqdirimiz bilan qiziqmayapti. Nima uchun qiziqmayapti? Mayli, yangi bozor quriladi deyishdi hokimiyat. Baribir bozorlaring buziladigan bozor dedi. Biz hech qanday sudga qarshi chiqayotganimiz yo'q. Qachondir yangi bozor qurilsa, xohlaymizmi yo'qmi, majbur bizni olib boradi. Bu bozorda nima qiladi, nima qo'yadi, u yerda bizga qorong'i. Lekin to'g'ungacha nima uchun bizni tinch ishlagani Jonibek Aliyev, Habibulla Normurodov o'z holimizga qo'ymaydi. Ular qanday kirib keldi? Hujjatini qaytadan ko'tarib, o'z nazoratingizga olishingizni iltimos qilamiz. Tadbirkorlar katta norozichiligi bu yerda turibdi. Yer davlatniki qanday u keladida meni yerimga sen qurib o'tiribsan deydi. Bizga prezidentimizdan keyin hokimlar sizni vakilingiz. O'sha viloyat hokimi sizni vakilingiz ruxsat bergani uchun, qaror bergani uchun qurganmiz. Qo'limizda har bitta qarorlarimiz izma-iz turibdi. Qarorni bekor qilmay turib, unga chiqarib beradi. Bu qarorni bekor qilmay turib, bizga chiqarib beradi. Bu qanaqa holat? Hokimlar kelib, 2 yil, 3 yilga hokim almashaveradi. Bu hokim keladi, bunisi ketadi. Bunisi kelib, bunisi keladi. Zo'ri kelsa, Jonibek Aliyev aytayapti. Soqqa berganman. Otar qo'yim bor. Otar molim bor. Xohlasam, ves bozorni sotib olaman dedi. Qanaqa zo'ravonlik bu? Qanaqa zo'ravonlik? Biz bu bozorda qurilishidan mana shu 2016-yil jinoyat ishi ochilishidan oldin mana shu Habbaka Normurodovning o'g'li Qilla degan o'g'li bor. O'sha o'g'lidan biz sotib olganmiz. Habbakani o'g'liga 20 ming dollar, 18 ming dollar, 13 ming dollar, 15 ming dollar isbot dalillarimiz bor bizda. Bir-birimizga guvohmiz. Bozor sotiladi deganda hamma o'sha paytlarda biz ovozimizni chiqara olmasdik. Erkinlik, so'z erkinligi degan narsa yo'q edi. Oborib bizni tarbiyatimiz gapimiz uchun sutkalar, haftalar, oylar tiqib qo'yib javobgarligimiz bor edi. Hozir biz sizni sharofatingiz bilan, sizni mana shu sa'y harakatlaringiz bilan so'z erkinligiga erishdik. Sizga ming rahmat. Sizni chiqargan qarorlaringizga biz qarshi chiqa olmaymiz. Juda ham xalqni o'ylab chiroyli qarorlar chiqaryapsiz. Lekin orqangizdagi hokimiyat vakillari, sud vakillari, prokuraturadagilar umuman oddiy tadbirkorni yo'lini olmaydi. Nima uchun qachongacha bu tadbirkor meni soqqan bor deydi? Qachongacha bu tadbirkor meni pulim bor deydi? Otasidan sotib olsak, otasi o'lib ketsa, o'g'li kim egalik qilsa, ota o'lib ketdi, bor qabrdan olib borib desa, bu qanday holat?
O bolsa, ertege biya bolsa, ertege onun oğlu kep balaksa, bitti, 10 kvadrat joyumdu men, uçtum, numaradan sotu alışım kerek, pakaydan avata sotu alışım kerek. Aytin, mana men sözü har bitti aytken sözümge, har bitti aytken gapımge men cevap bere olaman. Hohlagen, mana bu tashkilat kep men bilan suhbatlarsın, bir men bilanmas, bozor tabikalar bilan suhbatlansın. Otamdan qolgan bozor dedi. Qanday otasidan qolgan bozor? Otası kurup vermeyken, pırlakı dağırdaki yalnız, pırlakıdan ötüş dağırıgı akla dökülmadı, yalnız bizge kurdurdu. Bizge kurdurup, bu dağlık pırın talan taraştı yani için 2016 yılında cinayet iş açıldı. Ulardı hiç kim, hiç kim örgeme yaptı. 70 bin tıkken ben dedi. Hoplıysam bu yolumu, pılımda çıkaramam dedi. Bu halı başlanışı dedi. Tadbirkarlarına zulüm kılır. Tadbirkarlarına tazik otkazır. Honasına kaçak yigitlerdi çakırıp, iki tane şu tadbirkar yigitlerdi korkutup, prokuratörüge arzı borgen de, prokuratör hatta arzını olmagen. Otta işleri gelişim deyip, zardakal çıkar oraya. Nema için bizde hakkımız koymalı buluşuk gerek. Biz şartlama kılıp işleşke kendi hakkımız bu. Biz şartlama kılıp işleşke hakkımız yok. Ne için? Bozaldı biz kur gelmiyorsak. Dağlaki 100% kırım bulunmasa yer. O yerde sizki halkımız hatırlamız diye özümüzde mühürümüz bilen, özümüzde mağlağımız bilen kur gelmiyorsak. O kendi kirgeni benim mülküm deyişke ne asası bu? Bu yerde kanaka pul oynayaptı. Bu yerde kanaka manfaat, kanday maddi, kanday maddi nasıl oynayaptı? Kanaka bana parakorlukke karşı çünkü kuraş oborlu yaptı. Yok, parakorlukke kuraş oborlu yani sayın parakorluk avcıya çıkıp gidi yaptı. Biz buramız icara açsın. Yok, icara kandı içki yemezsiniz. Biz tadbirkorumuz. Hakimiyatı hiç gün tayge borup. Yok, Prezident Şavkat Miromonovich benge yordam kılık. Meni uyum yok, meni kan tamirlen gelmem, meni urlu, meni kızımge iş yok diyetkenimiz yok ki. Hiç kimde askıl etkenimiz yok ki. Menge pul verin, meni oğlan pul. Biz pensiyonerlerge pul tülyapız. Daramat soluğu tülyapız. Pensiyonel fon tülyapız. Doğru mu? Biz uşanı tülyişke mecburumuz. Biz uşanı tülyapımız. Lekin bunge icra pulu degen narsani nima uchun to'lashimiz kerak? Mulk bizniki. Bizning istamizdan ketgan pulga qurilgan bozor. Na davlat, na boshqa bizdan davlat ana Jonabek Aliyevni otasi yoki bo'lmasam Habibulla Normurod o'g'illari pul olib, yashirincha holatda o'rtaga o'rtakash qo'yib, odam qo'yib, pul olib, bizga do'konlarni sotib, gani uchun mana shu do'konlarga bizdan biz hech kim chiqara olmagan, biz o'tirib savdo qilganmiz. Menikimi, meniki deganmiz. O paytlarda bize kadastr qilib bermasdi. Kadastr qilib berganida u mulk egasi biz bo'lishimizni bilib turib qilib bermadi hech kim. Pulimizni yashirincha holatda olingan. Alloh guvoh, erta qiyomat bor. Islomiy tomondan aytganda ham, diniy tomondan aytganda biz pul qo'limiz bilan pul berganmiz. Uni otasi o'lib ketgan bo'lsa, qiyomatda biz odamga tuhmat qilganimiz uchun javob beramiz. İltimos sizdan Shavkat Miromonovich, mana bu tadbirkorlarimizning noroziligi har ikki kunda majburiy ijro tomonidan ijrochilar kelib, do'konni bo'shat, buzasan. O'z mablag'ing bilan buzasan. Yana bizni 1 million 48 ming, 1 million qanchadan bizga yana o'sha tashkilotni hisobiga pulga pochta xarajati, yana bir narsa xarajatlar deb bizga majburiy ijrodan mashinaga taqiq qo'yib, hamma narsamizni taqiq qo'yib tashlagan. 1 million pul uchun nima uchun taqiq qo'yishga majburiy ijroning haqqi bor? Nima haqqi bor? 1 millionga taqiq mashinaga chekka ko'chaga chiqa olmaydi, boshqa yura olmaydi. Yo bir narsaga to'lov qilaman, haja ketish kerak. O'zingizni bironta mutasaddi tashkilotingizdan va odam jo'natib, o'zingizni vakilingizni jo'natishingizni biz boshqa tumanga qaytarib jo'natib, viloyatga qaytarib jo'natilgandan keyin ular yana o'zaro o'sha Jonabek Aliyev aytganidek soqqa bilan hal qiladigan tashkilot yo'q bir bo'lsa prokuratura, yo'q bir hokimiyat, yo'q boshqa bizga kerak emas. O'zingizni bironta odamingizni, tegishli vakilingizni jo'natib, mana shu bizning murojaatimizni o'rganishingizni, nazoratga olishingizni iltimos qilaman. Shavkat Miromonovich. Mana shu yerda tadbirkorlarimiz mingdan ortiq tadbirkorlar savdo qiladi. Birdan bozor yonidagi 2017 yil 100% davlat zaxirasi bo'lgandan keyin hech qanday urushsiz, janjalsiz, e'tirozlarsiz juda chiroyli tadbirkorlar biron tazyiqsiz ishlab keldik. Davlatga byudjetlarni to'ldirib, patentlar to'lab, davlat xizmatlaridan ro'yxatdan o'tib, qonuniy ishlab kelgan tadbirkorlarmiz. Shavkat Miromonovich, mana shu murojaatim kadastr hujjatlarini
kadastr tashkilotlari qanaqa qilib o'z holicha bir oyda 3-ta 4-ta, bir yilda 2-ta 3-ta hokimning qarorini bekor qilmay, boshqa yana bir yangi qaror bilan tiklamayapti-da, o'z boshimchalik bilan qayta-qayta chizmaqib chizib berishga, bitta do'kon qo'shilsa ham, bitta o'zgarish bo'lsa ham kadastrga hokimning qarori bekor bo'lib, yangi qaror bilan qilinishi kerak. Lekin unga holatlar bo'lmayapti. Bu yerda faqat Jonbek Aliyev aytganiday, soqqasi bor kun ko'ryapti. Soqqasi yo'q, bizda hech kim eshitmayapti. Iltimos, keling bizga o'zingizni tegishli vakillaringizni jo'nating, biz bilan shug'ullansin, biz bilan gaplashsin, marhamat, bozor holatini o'rgansin, sudlar bilan gaplashib, nima uchun sud nohaq qaror chiqarganlarini bizga ochib, oldini kiritib berishlarini iltimos qilib so'raymiz. Shavkat Miromonovich, sizdan oldindan, sizga oldindan rahmat aytamiz. Sizni mana shu murojaatimizda bee'tibor qoldirmaysiz degan umiddamiz. Biz sizni har birta chiqaradigan qarorlaringizga bo'ysunamiz va o'sha qarorlaringiz asosida ishlab keladigan tadbirkorlarmiz. O'z pulimiz bilan o'z mablag'imizga qurgan bozorni qanaqa holat o'yin bo'layotganini o'zingizni vakilingiz kelib ko'rishini iltimos qilamiz. Rahmat ijtimoiy tarmoq muxlislari.